asflab ular haqida qad aflahal mu'minuna allazina hum fi salatihim khashi'un dedi. Mu'minun surasi. Namozlarda xushu qiladigan mu'minlar albatta do'zaxdan najot topdi degan. Shuning uchun hozir namozda xushuni paydo qilish yo'llarini sanab o'taman. Birinchisi, namozga azon aytilmasdan oldin tahorat olish ekan. Bir odamni namozdagi bo'ladigan maqbulligi, xushusi, huzusi qachon bo'lar ekan desa, azon aytilgandan keyin tahorat qilgan odamda aksincha xushu huzu kam bo'lar ekan. Azon aytilgunga qadar tahoratini tahorat qilib masjidga kirib turgan odam, demakki namozga men tayyorman deb turgan odam, demakki bu odamni namozda xushu paydo bo'lishining davosi shu ekan. Ikkinchisi, tahorat olayotganda olamlar Robbi huzurida qoim bo'lishini tasavvur qilish. Zaynul Abidin Ali ibn Husayn radhiyallohu anhu doim tahorat olayotganlarda ranglari o'zgarib oqarib ketar ekan. Daka bo'lib ketar ekan. Odamlar uzoqdan tahorat olayotgan vaqtingizda sizga nima bo'ladi deb so'rasa uzoq, kimning huzurida qoim bo'lishimni bilasizmi deb javob berar edilar. Ana tahorat qilayotgan paytda biz ko'chadan ham masjiddan ham ha qilib kelib tahoratga kirib bunaqa bo'lmaydi. Ana shuni o'zida kayfiyat yo'qda. Kelayotganda u yoqdan, bu yoqdan, bozordan, dollardan, undan, bundan gaplashib, kecha choyxonada maza qildik-a, ana us pishibdi, mana zo'r bo'libdi, ana domla unaqa deb, bunaqa domla, hozir reklama shu ko'yinda eng moda bo'layotgan narsa. Unaqa edi buni, u bilan namoz bo'lmaydi. Namozga kelayotgan odam, Allohning uyiga, Allohning koshonasiga kelayotgan odam qalbini, dilini, tilini, muhabbatini hammasini Robbisini huzuriga chiqyapti. O'ylab ko'ring, bir boshlig'i oldiga chiqadigan bo'lsangiz, qanday ahvolda chiqasiz. Boshlig'i oldiga chiqadigan odam bir tasavvur qilib ko'rsin, endi podshohlarning podshosi, butun borliqlarni yakka yagona bo'lgan Alloh haq subhanahu va taologa Allohu akbar, men robbim hamma narsadan buyuk, hamma narsadan oliy, alhamdulillahi robbil alamin deb kirishadigan zot bilan muloqot qanday bo'lish kerak? Namozdan oldin xayolini chalg'itadigan narsalar bilan band bo'lmaslik. Ya'ni telefon o'ynamasdan, o'zaro latifa aytishmasdan masjidga kelish. 4-dan namozni jamoat bilan o'qish. 5-dan masjidga borayotganda sakinat va viqor bilan borish, ya'ni yugurib, shoshilib kelmaslik. Demak, mana shu bugungi suhbatimizda eng e'tibor beradigan nuqtalardan biri shoshilib kelmaslik edi. Juda ehtiyot bo'linglar. Namozga ba'zi odam yugurib keladi. Qalban shoshamiz, to'g'rimi? Lekin harakatan, suratan yurganimizda xotirjamlik bilan, viqor bilan, Allohning uyiga kelayotgan odam sakinat bilan kelmoqligi lozim bo'ladi. Demak, masjidga keladigan odam eng katta ehtiyot bo'linadigan jihatlardan biri bizdagi aytib qo'yishimiz darkor bo'lgan amallardan huzu zinatakum inda kulli masjidin deyapti Xudo. Har bir masjid oldida zinatlaning deyapti. Eng chiroyli libos masjidga bo'lish kerak. Afsuski bizda teskarisi. Eng urinib qolgan kiyimlar bilan masjidga chiqib kelishaveradi. O'zlarining uylardagi ish kiyimlar bilan ham kelishaveradi. Lekin masjid Alloh haq subhanahu va taolo ya bani adam deyapti. Ey odam bolasi, huzu zinatakum inda kulli masjid deyapti. Har bir masjid oldida, har bir sajda qilinadigan joyga boradigan bo'lsangiz, eng go'zal liboslaringiz kiying deyapti. Yangi kiyish shart emas. Pokiza, ozoda, chiroyli. O'sha bilan siz to'yga bora olasizmi? Lekin afsuski bizda qanaqa? Masjidga kelgan, yuring, to'yga boramiz deydi. To'xta turing, bunaqa bor bo'lmaydi. Men kiyinib chiqay deydi. Lekin Allohning uyiga bo'laveradi. Ey otam, ey onam deb bir ana shu zotlar bo'lish kerak. Keksayib qolgandirlar, yoshlari ulug'ib qolgandir, be'tibor bo'lib qolgandirlar. Duppilari qanaqa, kiyimlari qanaqa? Chiroyli kiyimlarni kiydirib, atirlarini sepib pokizalab, tirnoqlarga qarab, bir yuzlarga qarab, o'zlarga qarab chiroyli qilib Allohning uyiga farzandlar chiqarish kerak. Yoshi ulib qolgan kishini. Yoshlar bo'lsa, u o'ziga ibrat bo'ladigan, kiyimi tor bo'lib, orqasi oldi ochilib ketadigan, hamma yoq ko'rinadigan musulmon odam o'ziga yarashgan, chiroyli masjidga kelyapti. Masjidning odobini, axloqni saqlamoqlik. Kirayotgan paytida o'ng oyoq bilan Allohummaftahli abwaba rahmatik. Parvardigor, men uyingga kelyapman-a.
seni beytinge keliyapman ha. Mana shu yerga keltirgan zot senga hamd sanolar bo'lsin. Rahmatingni menga loyiq ko'rgin. Rahmatingga munosib ko'rgin. Rahmatingga mutobiq ko'rgin meni. Meni va farzandlarimni rahmatingga dohil qilgin deb masjiddan kirayotgan paytida bo odob bilan masjid hamma jihatlama musulmonlarni ibrat bo'ladigan joy, aqllilikda, totuvlikda, kamarbastalikda, iymondoshlikda, yelkadoshlikda, ittifoqlikda, intifoqlikda hamma jihatlama eng katta madrasa masjiddir. Shuning uchun biz mu'min musulmonlar masjidni odobiga, axloqiga, namozni qabul bo'ladigan ana shunday bir tartiblarga, intizomiga amal qilmoqligimiz darkor bo'lar ekan.